Mana shu opalar o'tirayotganda, o'shalarni tamojnidan olib kelishdi, DPS'lar. Ular tamojniga kirib ketayotgan paytda olib kelishgan. Yo'llari pastga tushgan. Shunaqa joylar ham buyoqda bor. Biz qamoqxonadamiz. Buni vid nashitsa, ik kun prosrochka bo'lganlar, mana deport bo'layaptilar. Bu xolajonimiz. Mana shu qamoqxonada o'tiribmiz, mana shu yerda. Решеткалар Россияны қамоқханасида, город Самара, Тольятти деген жойда, улица Новокзальная, Гетта А деген жойларида. Наш хомлодор айолимиз бор, ўшани кит қизиш керак. Экранларингда кўриб турган бу билетни куни кеча Самарада қўлга тушган айолларни ичида хомлодор ўзбек қизига олиб бердик. Rahmat. Kechagi murojaat qilgan videomizni qizalog'imizni bugun bilet olib berar ekansiz. Alloga shukr. Va do'stlar, pul taylashga, yordam berishga davom etamiz akalar. Har kuni Samarada juda ko'p o'zbek, tojik va qirg'iz ayollarni opa-singillarimizni olib kelib, o'sha yerda ozgina shtrafi bo'lsa ham deportatsiyaga tiqib, o'sha yerda 2 oylab, 3 oylab, daji 6 oylab yotgan opa-singillarimiz bor ekan. Shu tushotda men 5 oydan beri shu tushotda menda akajon. Mana shu 3 ta qog'ozim shtrafi bor edi. O'shani to'lash kerak akajon. Yordam beringlar endi biz mana shu yerda ayollarimizga, hammamizga o'sha shtrafni to'lasak, agar mana shu shtrafni to'lasam, xudo xolasa yana bitta sudim bo'ladi. Xudo xolasa men ham uyga qaytaman. Moskva va Moskva oblastidagilar sizni patentingiz kuyib ketmasligi uchun договор udoblena qildirmoqchimisiz yoki da registratsiya qildirmoqchi bo'lib qiynalib yuribsizmi? Unda ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing. Aynan mana shu bollar sizni registratsiyangizni ham qildirib berishadi, hattoki patentingiz kuymasligi uchun договор udoblenani ham tayyorlab berishadi. Hozirroq aloqaga chiqing va muammolarni hal qilib oling. Mana shu hozir lekin suddan oldin mana shu shtraflarni to'lab chiqishim kerak. Sud har bitta shtrafimda menda bitta qog'ozda mana misol 6000, bittasida 5000, bittasida 6000. Mana 3 ta qog'ozida bittasida 6000, bittasida 5000, bittasida 6000. Mana shunaqa shtraf urgan. 5 marta sudlanganman. Hozir mana shu yerda o'tirib, endi hozir oxirgi sudma, suddan oldin mana shu shtraflarimni yurist aytdi to'lashing shart. O'shanga yordam beringlar iltimos. Daju yerda 50 ga 60 ga kirgan yosh katta onaxonlarimiz ham bor ekan. Hech bo'lmasa bir haftaga 4ta, 5ta, 10tagacha o'sha yerdagi insonlarga bilet olib bersak, uylariga, o'zlarining yurtlariga qaytib keladi. Videoni qo'ldan kelgancha tarqatinglar. Samarada qamoqxonada yotgan ayollarimizni murojaatini marhamat eshitinglar. Assalomu alaykum, Nosim aka, yaxshimisizlar? Nozim Navruz aka. Nasim aka, kechagi 4 sentyabr kuni 22 yil kunida siz video chiqazuvdingiz. Mana shu ayollarimiz yana yangi kelganlar bor. Qashqadaryolik mana opa ham yotibdilar. Mana shu yerda ko'pgina bo'ldi. Kecha 17 ta odam kelishganlar. Kecha, bugun ham odam kelishadi. Har kuni 20 tadan 30 tadan odamcha bo'lyapti. Har kuni ayollar kiryapti mana shu xonamizga. Keladi, ketadi, keladi, ketadi. Kommentariya bo'yicha mana kechagi videoga kommentariyalar yozyapti ekan. Bu gapiring. Hamma bu yerga yaxshi kundan kelgani yo'q. Bu yerda hamma bola chaqalari bilan o'tirganlar ham bor. Mana narigi xonada Tojikistondan ayol bor. 4 ta bolasi bilan o'tirdi. Telefoni bor, nomer boshqasi, shunga mana yordam beryapmiz. Ana teshikchamiz bor, o'sha teshikcha через o'sha teshikcha gapiryapmiz. Bu yerda 100% dokumentlari zo'r bo'lganlar ham kelyapti. Qirg'iziston fuqarosi ham kelgan, patentlari bor ham kelgan, 60 ga kirgan onaxonimiz ham kelib o'tiribdilar mana. Narida ham yoshi katta onamiz o'tiribdilar. Men dushmanimga ham ro'y ko'rmayman bu kunda. Judayam ahvol yomon bu yerda. O'shaning uchun kommentariyada iltimos unaqa demanglar. Hamma bu yerda yaxshi kundan kelgani yo'qda. Aql o'rgatishga oson hammaga. O'shanga men dushmanimga ham ro'y ko'rmayman. O'shaning uchun biz yordam so'rab chiqdik. Hammani ayollarini gapiratdi, erlari qani, ukalari qani. Mana shu yerda ayollar bor, hattoki 3-4 etajlarda erkaklar xonalari bor. O'sha yerda ular
Yerlari bilan, ну, yerlari tepaga tushgan, ayollari pastga tushgan. Shunaqa joylar ham bu yerda bor. Biz qamoqxonadamiz. Biz ko'chada emasmiz. Bizda imkoniyatimiz bo'lganda o'zimiz ketardik. O'shaning uchun sizlardan yordam qilib so'rab chiqyapmiz. Endi bizni shtraflarimiz to'landi. To'g'ri uydagilarimiz ham bilet olib berdi bir amallab, lekin ba'zilarda ololmaydi, shtraf to'la olmaydi. Har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Kuniga 30-tadan odam tushgandan keyin mana shunaqa bo'ladi-da endi kimdir qiynalgan bo'ladi, kimdir mana shu yerga biz musofirchilikka ishlagani kelganmiz. Ahvolimiz bir ahvol, yo'lda tutib kelishdi. O'zbekistonga ketayotgan yo'lidan mana olib kelibdi mana opamizni, hozir beraman ayolimizni. Mana shu opalar o'tirayotganda o'shalarni tamojnidan olib kelishdi DPSlar. Ular tamojniga kirib ketayotgan paytda olib kelishgan. Registratsiyalari yo'q edi. Ba'zi odamlarimizni mana vid na jitelstvosi bor. Mana vid na jitelstvo ikki kun prosrochka bo'lganlar mana deport bo'layaptilar. Bu xolajonimiz. Mana shunaqa vaziyatlar ham bor-da. Kommentariyada yozadilar, lekin mana shu yerda o'tirib chiqqandan keyin ko'radilar-da, bu yerda har xil odamlar tushadi. Mana kecha erkaklar kelganida bittasida propiskasi ham bor, patenti ham bor, lekin propiska joyida yashamagani uchun ham deport. Mana shu iltimos, mana shu videoni chiqasiz. Bugun 5-sentyabr 24-yil davomi. Akajon, rahmat. Kechagi murojaat qilgan videomizni qizalog'imizni bugun bilet olib berar ekansiz. Alloga shukr 8-sentyabr kuni ketadi bozor kuni. Reys Samara Namangan 23:40 da. Rahmat kattakon akajon. Alloh rozi bo'lsin aka-ukalarimizdan, opa-singillarimizdan. Alloh rozi bo'lsin. Bizdan qaytmasa Allohdan qaytsin iloyim. Bironta gaplaring bormi ayollar, gapiringlar. Mana shu qamoqxonada o'tiribmiz, mana shu yerda. Mana reshotkalar Rossiyaning qamoqxonasida, Gorod Samara Tolyatti degan joyida, ulsa na vokzalna 7A degan joylarida.